Surxondaryo viloyatining Denov tumanida yer sotish bilan bog'liq firibgarlik jinoyatining oldi olindi. Holat haqida batafsil ayni paytdagi lavhamizda. Sanalayotgan ushbu pullarga kimyoviy ishlov berilgan, sodir etilayotgan navbatdagi jinoyatga barham berish maqsadida. Denov tumanida yashovchi fuqaro esa o'ziga tegishli bo'lmagan yerni o'zgaga sotmoqchi edi. Buning uchun xaridor ham topishga ulgurgan, 30 sotix yer maydonini 75 million so'mga kelishgan. Pullarni mijozdan olayotgan vaqtda qo'lga olindi. 10-15 kun ichida tanishlari orqali hujjatlarni rasmiylashtirib berishni va'da qilgan fuqaroning xatti-harakatlari Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida to'xtatib qolindi. Hamda ushbu yerlar tumandagi Mustaqillik suv iste'molchilari uyushmasida faoliyat ko'rsatayotgan bog'dorchilik yo'nalishidagi fermer xo'jaligi tasarrufida bo'lganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan hozirda to'plangan hujjatlar qonuniy to'xtamga kelishlik uchun Denov tuman prokuraturasiga topshirilgan.